Koronavirus. Ko'zi qisiq, soni ko'p. Xitoylar jim yurmaydi. Internetda xabarlar tez tarqaydi, turmaydi. Nima emish ajabo? Virus chiqdi Xitoydan. Xitoylar yemaganda sumalak ushirmoydan. Ular yegan ilonni. Qurt qumusqa chayonni xullas tinch qo'yishmagan, qimirlagan har jonni. Virus nomi korona, tojga o'xshab ketarmish, havodan yo'taldan. Tez bizga ham yetarmish. 74 ta mamlakat zir titradi virusdan. Virus chetlab o'tmadi. Qozoq, qirg'iz, vorusdan. Chegaralar yopildi. Oldi berdi to'xtadi. Xalq tilida vahima bu vapoga o'xshadi. Iqtisodchi baholni foyda ko'zlab qildi der. Siyosatchi Xitoyni barin boshdan bildi der. Xullas har kim o'zicha. Talqin qilar tinmasdan suhbatlar shu haqida mohiyatin bilmasdan. Birov deydi bu virus kofirlarga kelibdi, xitoyliklar islomni tez qabul qilibdi. Birov deydi sira ham xavfli emasmish virus. Issiq choydan ichsangiz virus bo'ladi minus. Kimdir deydi bolalar virusga chalinmasmish. Qarilarga qirg'in bu deya qiladi mishmish. Televizor, radioda, gazetada shu mavzu, hatto darslar shu haqda. Hajonga tegdi bu mavzu. 40 yil qirg'in kelsa ham ajal olar jonimiz. Allohga tavakkaldir. Butun bo'lsin iymonimiz. Shov-shuvlarga qarata ayting alhamdulillah. Bizni qo'llab-quvvatlar, saqlar bo'lgina Alloh. Shukr qiling, kelmadi hali hech oxir zamon. Sog'-salomat jonimiz. Tinch-totuv O'zbekiston.